75 ming dollarga sotilayotgan 12 ta kottej orasida yagona qolgan uyimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Qolganlari sotilgan. Shoshilib qolinglar, bunaqa arzon uy tez sotilib ketadi. Uyimiz ipodrom postdan 2 km kirganda Qahramon mahallasida joylashgan. Orientirimiz Teshik ko'prining yonidagi yangi masjid bo'ldi. Uyimiz bir sotiq, 4 ta xona, alohida oshxona, alohida 2 ta sanuzuldan iborat. Uyimiz atrofida maktab, bog'cha, hamma sharoitlari bor. Ko'rganingizdek, masjidga ham yaqin joyda joylashgan. 5 mahal azon ovozi shundoq eshitilib turadi. 2 ta uyimiz ko'rib turganingizdek, ko'chani yuziga qaragan. Qolgan uylarimiz bo'lsa, mana shu tupik ko'chamizning ichida joylashgan. Hozir endi men sizlarga xonadonimizni ko'rsatib o'taman. Uyimiz tupik ko'chaga kirganda o'ng tomondagi 3-chi uy bo'ladi. Uyimizni ko'rib turganingizdek, 2 qavat pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizning fasadi va devorlariga traversin ishlatilgan. Uyimizga mashina uchun alohida darvoza va paradning eshik uchun ham joy ajratilgan. Darvoza xonamizni ko'rib turganingizdek, yopiq holatda bitta mashina bemalol sig'adi. Kirishimiz bilan chap tomonimizni o'zingizlarning xohishingizga qarab hovlimiz uchun sanuzil yoki yozgi oshxona qivosinglar bo'ladi. Hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan, bu yerdan 2-chi qavatga chiqsa bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Kirishimiz bilan chap tomonimizda katta zalimiz joylashgan. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'shi abo'ylar yopishtirilgan. Uyimizda shunaqa chiroyli katta panorama romlarni ham ko'rishingiz mumkin. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. 75 ming dollarga bu uyimiz arziydimi yo'qmi? Mani o'ylashim bo'yicha bu uyimiz 75 ming dollarga arziydi. Kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, 1-chi qavatimiz uchun obshiy sanuzilimiz joylashgan. Sanuzil jihozlari joy egalari tomonidan oberiladi. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa, oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib, ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yishingiz bo'ladi. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib bog'langan oshxona va sanuzillarimizga bo'lsa, kafel ishlatilgan, to'liq iliq pol o'rnatilgan. Bu yerda 1-chi qavatimiz uchun iliq pol regulyatorlari o'rnatilgan. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Zinamizni apshivkalari, perillalari ham joy egalari tomonidan qo'yib beriladi. Uyimizga pat ključ topshiriladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan ham koridorimizda joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda 2-chi qavatimiz uchun zalimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa 2-chi qavatimiz uchun umumiy sanuzilimizda joylashgan. Hozir aytib o'tganimni sanuzil jihozlari joy egalari tomonidan qo'yib beriladi. Bu yerda bo'lsa detskaya spanyamiz joylashgan. Uyimizni ko'rib turganingizdek, yashash uchun tayyor, mana shunaqa eshiklar ham o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa yotoqxonamiz joylashgan. Ikkinchi qavatimizdagi xonalarimiz ham to'liq iliq pol qilingan. Juda ham fayzli xonadon. Uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Uyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Arzon narxda uy qidirgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.